Kumur olsun varlıkta. E kumur olsun ki bu yenge soş kimindi? Bu ben size işleyen basa da ben işleyen. Ben size işleyen misiniz? Hayır. Birinci yaşlı gizli. Armiyaga olup gitti. Neçinci yılı? Armiyadan gelip Farg'ona geçiyordu. Armiyadan gelip. Armiyadan gelip katta yazıyonda boyken misin Farg'ona'da? Farg'ona. Kanaka, naka, hani dolcunuz kanaka boyken? Kanaka. Şimdi ne işler farzancız bu? Bıcası Aziz Polman, Kötter. En Kötter'si Aziz Polman. Neşiyi Nigora. Nigora? Ha, kız farzantan bu. En küçük nesi, Nigora ben bilen ne malak attı? Bir pensi yok bizim. Nigora ben bilen? İki oğul. Kötür oğul. Sonra kısaklamı sizi. Kimi? Sizi mi? Bollar. Bollar izi. Hazır Nigora ben bilen şeyde koyun. Hani? Hani papa mı yok Nigora gelesin? Evet o. Kim adasır bu yoldan size? Uzun uzun adasıp aldım. İyi adasıp aldınız mı? Adasıp aldım. Ha bu tamamen ketip aldınız. Sesim de bakacağım. Keçerse. Karanında izleken çıkıyoruz mu? Piyede geliyor tutup Marvon'a. Marvon'da piyede geldiniz mi? İç yada adasıp aldım. İç bilen. Yeni babanın duvarı var mı? Siz oğuz Marlon'a piyede geldiniz mi? Marlon'a piyede geldiniz. Avvalambor assalomu alaykum, yaxshi insonlar, yaxshi misiz, tuzimisizlar. Mana bugun biz bir oilaga keldik. Ko'pchilik oxirgi turda ko'rgan, hozir mana tog'amiz yashatdi. Hozir bir chiroyli tog'am bilan ikki og'izni suhbat qilamiz, kuzatinglar. Tog'a yaxshimisiz, sog'ligingiz yaxshimi? Tuzimisiz? Xonadonlar tinchmi? Yaxshimisiz? Endi xudo xolasa bugun Azizbek aka kiyintirib kelamiz, chiroyli qilib. Xudo xolasa. O'tgan safar kiyintirdi sizlarda. Ustozlar turibdimi? Aqabaqa kiyib chiqyapsizmi ko'cha-ko'chaga? Qayerga kiydingiz? Ko'mir olishga boryapti. Ha. Ko'mir olishga u yangi soch kiymaydi. Hop. Mana meni ko'mir olishga mi bo'laveradi? Ya'ni osh-poshga, to'yga borar chaqirishadi-ku. Ko'cha-ko'chaga aylangan chiqqan paytda o'sha soshlar kiyosiz. Unda xolos hammasi yaxshi bo'ladi. O'z yaxshimi, tanjoni sog'mi? Nima gaplar mahallada? Havo rob turishibdimi? Yaxshi. Yaxshimi hammasi? Qiynalishlar yo'qmi? Qishda nima yoqyapsizlar endi? Qishda. O'tin. Eshikda qordizmi? Eshikda qordizmi? Eshik buzilib ketgan eshikda qordiz. Qaysi uyning eshigini? Mana Asqon akamning uyining eshigini. Ha. İşleyen bozuldu, ben ağır işleyen. Banisi de işleyen misiniz? Yotkiyen misiniz? Ha, yotkiyen misiniz? Kesan doğru. Birinci katta işleyen misiniz? Birinci yaşlı gizli? Armiyaya olup gitti. Neçinci yılı? Armiyaya gelip Farg'ona geçiyordu. Armiyaya neçinci yılı borken siz? Arası bunu da alıp. Farg'ona diye. Şimdiden gidip bana o. Aytana bile yer geç. Ha. Bu kadar pahalı pahalı da işleyen baktı. Yok ya. Maş, pahalı da işleyen mi? Sonra battı. Pahalı. Pahalı çıkarıştı. Aha. Melisa bu kendi işte sizi. Uşun başı gibi bu armiyadan gelip. Armiyadan gelip kattı. Yazıyonda bu kendi işte Farg'ona'da. Farg'ona. Kanaka, naka, hala dolcunuz kanaka bu kendi. Kamak koroğlu. Ha, kamak koroğlu bu kendi siz. Kamak deli. Ahtan shop turganmisiz? Gap yo'q. Endi xudo xolasa bag'i ham yaxshi bo'ladi. Yaxshi, beraver. Kimga duo qilyapti? Duo qilyapsizmi? Yaxshi, bersin. Yomonni keltirmasin. Iloyim, iloyim. Mash musofirda yurganlar bir duo qilib qo'ying, tog'ishlar yordamga. Musofirlarda yurganlarga yaxshi, bersin.
Yomon narsalar yo'q aloqam. Alloh akbar, shu farzand ko'ralmay, farzand talablariga ham duo qilib qo'ying. Farzand ko'rgan, ko'rmaganlar farzand berish bor. Alloh akbar, tan joni sog' bo'lsin. Farzandli bo'lishsin. Farzandli bo'lishsin, Alloh akbar. Aytganingiz kelsin. Yaxshi bo'lsin, yomonlar yo'q qilsin. Alloh akbar. Endi nechta farzandingiz bor? Bittasi aziz polvon, katta. Eng kattasi Azizxon akam. Uydagisiga Nigora. Nigora? Ha, qiz farzand ham bor. Uydagisi Halifa. Yana qiz farzand bor. Ha, boy ekansiz-da. Alisher polvon. Alisher akam. Eng kichkinasi Nigora opam bilan nima laqatdi? U bir pensiya olib ketdi. Nigora opam ham. To'rov. To'rovlar, ha. Aki borsam, o'zingizni bizni ko'rasiz bor. Siz jo'natish oldingmi? Farg'onaga nimaga aytib, baqa kelgin. So'rag'ishta qilamiz. Kimi? Sizimi? Bollari. Bollaringiz. So'rag'ishta joy bor ekan, so'rag'ishta qilamiz. Bo'lgan katta qoldi, o'zing katta qoldi. Yekuni olib berdi. Ay, bollaringiz. Olib chiqmaydi, olib chiqdi. Ekstrasini olib kelolmayapman, borolmayapman. Hozir Nigora opa bilan ashyoda qolgan. Hanifa. Hanifa opammi yo Nigora ikkalasi ham? Ikkovi. Ikkovi ham qolgan. Nechinchi yili ketgan? Olib kelsam, uyimga o'zlari siqilib qo'yar. Inosas qanaqa qilasiz, hozir qanaqa qilasiz? Hozir u ikkalalari Farg'ona Banisadami? O'sha hozir borsa bo'ladi, aloqa olib ketadi, bordi. Osin aytadimi, sizlar olib chiqishi kerak. Ularga borolmayapman. Mana uni qaynacham adashtirib qo'ydi. Kim adashtirib qo'ygan sizni? O'zim o'zim adashib qoldim. Iy, adashib qoldingizmi? Qarab ketib qoldim. Ha, bu tomonga ketib qoldingiz. Ketib unda baqa keldi. Kechasi. Kechasi. Qorong'ida izlagan chiqdingizmi? Piyoda kelyapman, Marg'ilonda. Marg'ilonda piyoda keldingizmi? Keldim. Nimaga? İç, nerede kadar aşık var. İç, bilen. O, yeni babanın, başı var mı? Siz oğuz, Marlon'a piyada geldiniz mi? Marlon'a piyada geldim. Ya, yüz geçe. Oğuz, Marlon'a varmak istiyorsan piyada varası mı? Az bir kere oraya piyada vardı mı? Az piyada bir yaptı geldiler. Maşina, arlık maşin olsa, çıkardık, şey yaptı mı? Ne kadar? Siz çıkardık, şey mi yaptı? Azbek ekanmi? Kirakashlarmi? Ha. Ay, boraman desam, o'qiyani boraman, vazlab borib chiqdim. O'qiyani borganingiz piyoda bordingizmi yo mashinadami? U yerdan davaga chiqdim. Namoz vaqti Marvonga bordim. Marvondan uzilib borib, o'shanda Farg'onaga bordim. Yo, quvasoqga avtobusi boradi, o'shanda boraman. Yo'lni qayerdan bilib so'radingiz? Yo'lda yo'lovchilardan so'rab ketdingizmi? Yo'lovchi so'rasam, ko'rsatib qo'yibdi. Endi o'sha yerga qayta topolar, borsa, aka borolmaydi, og'a deyapti, u to'sib qo'yadi. Bolalarim so'raganim bor. Yo'lni olib bersa, to'rtta bo'lardi, bola. Kelasan kishi. Bolalar o'qib, davlar sol, yaxshi bolalar o'sishi. To'g'ri, to'g'ri. Yaxshi bolalar o'sishi. To'g'ri. Kerak, kerak, nomi ishonishi. Bolalar shuqurovda. Kerak, nomi, sevgi nima. Mana unga kerak, ishdi, ishi unaqa bo'lsa chiqdi. Bu teral hammasilar kimi? Bu teral hammasilar kimi? Ha, o'shani bolalarga pul bor. Pul bor ishdi. Ha. Chor qosa, chor qosa. Mana. Bu uyda cho'r qozon bir yetib, mana buda bu cho'r qozon bir yetib. Mana buda bu shunaqa yetib bo'lsa, 60 ta mana buda. Ha, hozir endi mana hurmatli obunachilar, aziz akamlar, anar akam shashlab beryapti onalariga. Endi ovqatni umri qisqa deydi. Katta-katta yeng. Hech qachon shu qoringa ayamang. Birinchi o'rinda qorin, sog'liq. Qorni ochmasa o'g'liz ozib ketdi-da mana, o'g'liz ozib ketdi. Hammani qornini shunaqa qilish kerak.
Maqmasiz yana bo'lmaydi deyapti. Endi kasallarda aka tatbiqlilar. Kasal bo'lmasa sizsiz kiylar. Nafahlar deyishdiman tikasini quloq sol. Bo'sh qolib tika turmaydi deydi. Ha? Yeyish kerak aka. Ne qaqrab naqilin deydi. Men bolalar yumayman. Aysiz aytar, aytkita sizni yumayman. Qonlari qilib beraman. Bizga bergan narsangiz bilan. Ro'zim yo'q. Ha, duo qilsiz bo'ldi, qala duo qilib. Duo qilib. Voy, ketingizga chakkan duo. Anima nima? Nima qilyapsiz, duo qilganman. Ketingizga. Yaxshimisan, ona aka? Yaxshiman. Video qilyapsizmi? Aha. Qanday jonim? Qo'llarimni nima qilib, duo qilib. Ha, obrachilar shu va'da qilgandek shu qonamizdan, asqondan shu yozib oldi, shu Andijon Qo'qon yo'nalishidagi yangi ochilgan shashxonada o'tirib, chunki shashlar bizga juda yoqadi. Stoyi ham, qiymasi ham juda ajoyib, mazali, yegan sari zeyiz keladi. Man qolaversa Masir ukamiz ham mashga keladi. Boburjon ukamiz ham, Zoirjon ukamiz ham, shogirdlarimiz ham mashga kelib, mashga yetdi. Ikkita bo'lsa ham shashiyib, keyin boshqa boradigan joyimiz. Ko'ngil joyiga tushmaydi, batta shashligini yemasdan ketish. Ochiq skoyni har safar yemiz, nihoyatdan mazza, vabshe zo'r qilishadi. Qo'llar dard ko'rmasan. Nafsa qilib qo'ygan bo'lardi. Bu reklama emas, shunchaki. O'zimizni zavodni choylar bor boshqa ha ko'pchalar ham yana paketchalarga o'xshamaydi degan. Mana u narsani topchi vapshe qiyin. O'shaning uchun ham shashli yemasin ham choy ichib turaylik deb qorin to'qaydi bizni. Abdumalik, choy ichmaysan? Ichasan. Ichaman. Abiradan choy ichib, obunachilar Abdumalikga beringlar. Yozib yeysalar ham bo'ladi. Abdumalik ham Abiradan boshqalar ro'kachib turib, xatlanadi. Aynan qilib choy ichyapti. Abdumalik, o'kinchi narsada iltimos qilaman sizdan. Aha. Yo'q demaysan faqat. Hozir. Sizga yo'q deb bo'ladi. Olib kelin. Endi har bir narsa isboz bilan bo'lgan yaxshi mana. Obunachilar ko'ryapsizlarmi? Abdumalik choy ichib, sevgi qilyapti. Men ko'pincha Abdumalik tikka turib shashib qo'yaradi, ha Abdumalik. Ha, shu. Gapi. Operator odam. Barcha obunachilarga ham rahmat deyman. Shu qo'llab-quvvatlab kelyapti. Allohga shukr. Shaqanga oilalar chiqaryapmiz. Hech kim befarq bo'lmasdan imkoniyat borlar yordam qilib, imkoniyat yo'llar duo qilib qoldirmasdan ko'rib boryapti. Biz chiqargan videolarga ko'z yosh to'kib ko'rayotgan insonlar ham bor. Hech kim ko'z yosh to'kmasin. Faqat ko'z yosh to'ksin. Qachonki xursandchilik ko'z yosh to'ksin. Uzoqda yurgan aka-ukalar, opa-singillar, barchalarga sog'lik, salomatlik, uzoq umr, baxt, saodat. Shu nimaki niyatda shu musofirchilikka ketgan bo'lsalaring, doim shu niyatlaringga yetib, yorug' yuzlar bilan ona yurtga, oilalaring oldiga yorug' yuzlar bilan kelish barchalarga nasib qilsin. Endi nima deydi? Shu 2 yil ishlayotganman, mashina olib chiqib yurgan obunachilar ham bor-da musofirda. 2 yil emas, 1 yil tezroq ishlab shu vatanga kelib o'sha orzuda qilgan narsalaringizni olish barchalarga nasib bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammalaringizga rahmat. Anjonlaringiz sog' bo'lsin. Anvarjon xon tezroq 100 ming bo'lish uchun qo'llab-quvvatlab patrulda bo'lib, qo'ng'iroqlardan ezib qo'yinglar. Tezroq 100 ming bo'lsin. Yangi yilgacha xudo xolasi. Yangi yilga xudo xolasi qancha qoldi abdumalik? 1 oy. 1 oy qoldi. Bir oy ichida 100 ming bo'lish uchun albatta shu gruppalarga, Telegramlarga, Imolarga shu mana shu videoni tarqatib olsalaringiz xudo xolasi obunachi qo'shiladi. Tamam.